Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz bolalar nutqining rivojlanishidagi nuqsonlarni tashxislashda kuzatish metodi. Rejalarimiz bilan tanishtirib o'taman. Birinchi rejamiz bolalar nutqining rivojlanishining asosiy prinsiplari. Ikkinchi rejamiz nutq rivojlanishidagi nuqsonlar, umumiy ko'rinishlar. Uchinchi rejamiz tashxis uchun kuzatish metodining ahamiyati. To'rtinchi rejamiz kuzatish usullarining turlari va vositalari. Xo'sh, bolalar nutqining rivojlanishining asosiy prinsiplari. Kuzatish metodi bolalar nutqining rivojlanishini aniqlashda muhim qadamdir. U individual farqlarni va muhim rivojlanish nuqtalarini belgilashga yordam beradi. Ushbu metod asosiy prinsiplarga asoslangan bo'lib, bolalarning nutq qobiliyatlarini kengroq baholash imkonini yaratadi. Rivojlanish jarayonlarini osonroq tushunishga yordam beradi. Tashxis jarayonida kuzatuv yopiq va ochiq shaklda bo'lishi mumkin. Bu esa bolalarning tabiatini va ehtiyojlarini yaxshiroq aniqlash uchun imkon yaratadi. Nutq rivojlanishidagi nuqsonlarning umumiy ko'rinishlari. Kuzatish metodi bolalar nutqining rivojlanishini baholashda muhim ahamiyatga ega. Bu usul nuqsonlarni aniqlashda dastlabki yordamni beradi. Nutq rivojlanishidagi nuqsonlarning tashxisida kuzatish tufayli oila va mutaxassislar muammolarini erta aniqlaydi. Shuningdek, individual yordam rejasini tuzish imkonini beradi. Ushbu metod nuqsonlarni umumiy ko'rinishida baholashga yordam berib, rivojlanishdagi muammo turlarini to'g'ri aniqlashga yordam beradi va samarali terapiya olib boriladi. Bolalar nutqining rivojlanishidagi nuqsonlarni tashxislashda kuzatish metodi muhim ahamiyatga ega. Bu usul yordamida aniq muammolar aniqlanadi va tegishli chora-tadbirlar ishlab chiqiladi. Kuzatish metodi orqali bolalarning nutq faoliyati davrida yuzaga keladigan muammolar osonlik bilan aniqlanadi hamda xususiyatlari ko'rsatiladi. Tashxis uchun kuzatish metodining roli bolaning individual xususiyatlari va rivojlanish darajasini to'g'ri baholashga imkon yaratadi. Bu bolalar rivojlanishini optimallashtirishda muhim bog'lovchi hisoblanadi. Bolalar nutqining rivojlanishini tashxislashda kuzatish metodi muhimdir. Bu orqali nutq nuqsonlari va rivojlanish bosqichlari aniqlanadi. Kuzatish turlari o'zgaruvchan va tizimli bo'lishi zarur. Kuzatish vositalariga yozuvlar, videofilmlar va standart shakllar kiradi. Ular yordamida bog'langan va yaxlit nutq holati baholanadi. Har bir vosita o'quvchi uchun muhim, mos bo'lishi kerak. Ushbu metodlar bolalar nutqini to'g'ri tashxis qilish va davolash jarayonini individual talablariga mos ravishda rejalashtirish uchun asos bo'ladi. Ulardan samarali foydalanish muhim ahamiyatga ega. Bolalar nutqining rivojlanishida nuqsonlarni tashxis qilish uchun kuzatish metodlari muhim ahamiyat kasb etadi. Bu jarayon individual yondashuvni ta'minlaydi. Kuzatish orqali bolaning nutqiy rivojlanishini baholashda amaliy misollar va tashxis jarayonlari aniq va samarali natijalarga erishishga yordam beradi. Dastlabki tashxis bosqichlarida to'g'ri kuzatish metodlari va tahlil qilish muammo sabablarini aniqlashda asosiy asos bo'lib xizmat qiladi va kechiktirmasdan chora ko'rishni ta'minlaydi. Kuzatish metodlari bolalar nutqining rivojlanish nuqsonlarini aniqlashda muhim vositadir. U ishlab chiqish jarayonini to'g'ri baholash imkonini beradi. Kuzatish metodini qo'llash standartlashtirilgan natijalarga erishishda yordam beradi. Shuningdek, dastlabki tashxis uchun eng qulay va iqtisodiy samarali usullardan biridir.
Afzalliklari orasida real vaqt monitoring va shaxsiylashtirilgan yondashuvlar mavjud, biroq cheklovlar sifatida subyektivlik va vaqt talablari mavjud bo'lishi mumkin. Video taqdimotimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.